Aytishyapti-da nima? Nimasi? Mana Turkiyaning original idish tovoqlari keldi. Ey, Mashka, yana kelibsan-da mahallamizga. Abi assalomu alaykum. Men hamma harom ishlarni yig'ishtiracakman bu yerda toza ishlayman. Nima ish qilyapsan? Türkiye'den hamkasb gelgan чисто Türk'ün balası. Oho, isming nima seni? Hikmet Çalıkuşu ismim abi. Kinoni nomini aytyapti-ku bu. Yo'q, Ha, yo'q. mayli, nima sotyapsan, chaliqchi? Biz size Türkiye'den gelgen mana bardak çay içeden stakanlarını tavsiye edecekmiz. Oo, haqiqiy. Lekin buni gapirishi turkka o'xshayapti. Qancha bu? Qancha? Bunu size 2 dolara verecek ben abi. Yok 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 yok. Bu eski tanış. Biz de alır geber. Verdim size danışıp olanınıza. Alacak mısınız? Zo'r narxda. Olacak mı? Olacakmi? Ey, 13 minut kaldı samolyotga ketiyoruz. Aptım beriver. Verecek mi size optima? Biz samolyota geçişimiz gerek. Hammasimi qancha? Hesapla. 100 dolara bo'lacak mı? Bir yarım geber. Danış olsanız verdik ene. 1000, 1000. 1200 ber ber. 1000. Kötenizsin 1200. 1000 ber. 1100 berin. Ya 1000. Ber şuna. Ha, ber, Get ber, hadi. ber, Alıyoruz, ber. pulni olib chiqing. Fotima, pulni olib chiqayindan so'ra. Ey, jiyan, jiyan, tog'ang lotereya etdi. Omadlida tog'ang. Turklar keldi. O'zi oyog'i bilan. Mana shu narsalarni hammasini menga скидка da berdi. Mana uni dollarga berdi. 250 dollarlik narsa edi. В общем, мясорубка, qoshiq, qo'shiq, stakanlar hammasini оптом haqiqiy турецкий sini 1000 dollarga menga скидка da berdi. Ha, tog'a yosh bolasida yana aldab ketibdi-da. Xuddi mana shu narsalarni kecha men bozorda arzimagan pulga oldim, tog'a. O'shanda necha pulga oldingiz? Ha, bu tilla qoshiq bu. Tilla qo'shiq hech zamonda 49 ming bo'ladimi? Yozib qo'yibdi katta qilib. Мясорубка ni qanchaga oldingiz? 350 dollar. 300 ming so'm turibdi bozorda. O'sha yerdan olsangiz bo'lmaydimi? Undan tashqari kiyim kechak deysizmi, o'yinchoqlar deysizmi, hamma narsani arzon narxda olasiz bozordan. Gördün mü? İn bazarda arzon geleceksin, köşe olib chiqib qimmat sotacaksan da. Bu bir oh bile. Pullar vodiysi. Tur bu yoqqa. Sen kim eding? Ali muallimmi kim eding? Çalıkuşu abi ne oldu? Chali kishi. Sen bozordan narsa olib menga qimmatiga sotajakmisan, mashsha? Pasportingni ber. Verme verme. Jan, Peshanba, Jumtar. Marim Fikram, Beruniy Qoraqalpog'istondanmisan? Janob Rasulni qo'shnisisan, mashsha? Maşşi mesmen men. Sen bu yoqqa, sen menga tavba qildim deganding-ki. Abi menga ishonma. Nega? Men g'ir qasam xo'rman abi. Man kimman? Sen g'irt lattasan abi.